subhanahu va taolo mo'min insonni iymoni bilan sifatlagan iymon bir qancha ma'nolarni ifoda qiladi iymonni e'tiqodiy masalada biz tasdiq deb olamiz tasdiqlash ya'ni biz iymon keltirdik deganimizda de, g'aybiy xabarlarni payg'ambar alayhissalotu vassalom bizga olib kelgan ya'ni nabaviy risolatni tasdiqlaymiz ana shu tasdiqni iymon deyiladi iymonning yana bitta ma'nosi omonlik degani omonlik mo'min odamga nima uchun bu iymon kalimasi nisbat beriladi desa chunki mo'min odam mo'min odam atrof chekkaga omonlikni tamsil qiladi mo'min odamni ko'rganda eshitganda bilganda butun insoniyat hatto maxluqot hatto yer yuzidagi chumolilar hatto dengizdagi baliqlargacha mo'mindan omonda ekanligini his qilish kerak o'sha mo'minning mana shu sifatlaridan biri hisoblanadi shuning uchun alloh subhanahu va taolo mo'minga iymon sifati bilan xitob qildi ya ayuhali amanu ey iymon keltirganlar va boshqa bir sura oyatda qod mu'minun dedi mo'minlar batahqiq najot topdi dedi mo'min sifatini biz o'zimizda ya'ni alloh subhanahu ta va taolo iroda qilgan qadar namoyish qila olsak inshaalloh omondamiz va inshaalloh boshqalar ham bizdan omonda bo'ladi mo'min qur'oni karimda tahinu va va la tahzanu antumul a'launa in kuntum mu'minin dedi Alloh taolo ya'ni sizlar mahzun bo'lmanglar sizlar tushkunlikka tushmanglar noumid bo'lmanglar sizlar oliy sizlar agar mo'min bo'lsanglar dedi mo'minlik dunyo hayotida ba'zi masalalarda insonning inson ko'zi bilan qaragan mag'lubiyat o'lchovi bilan o'lchanmaydi alloh taolo af dedi mo'minlar najot topdi dedi sizlar oliysizlar agar mo'min bo'lsanglar dedi va bir qancha o'rinlarda ey iymon keltirganlar deb xitob qildi iymon keltirgan najot topgan mo'minlar safida bo'lish va oliy toifa ya'ni boshqalardan ko'ra nasabda millatda emas izzatda oliy bo'lgan mo'minlarni olloh subhanva taolo dunyo hayotida ba'zi o'rinlarda imtihon ham qildi imtihon masalan payg'ambar alayhissalotu vassalomni atrofida najot topganligi aniq bo'lgan mutovotir darajada jannatiy ekanligi tirikligidayoq bashorat berilgan zotlarning aksariyati dunyoda musibat bilan dunyoga ketdi musibat bilan ketdi hadrati umarni pichoqlashdi hadrati usmon roziyallohu anhuni uylarini qamal qilib bostirib kirib qatl qilishdi hadrati ali roziyallohu anhuni xoyin e, zarba bilan shahid qilishdi hadrati husayn roziyallohu anhu hadrati hasan alayhi assalomlarni qatl qilishdi birlarini zaharlashdi birlarini boshlarini orib koptok qilib tepishdi hamza roziyallohu anhuni qatl qilishdi musab roziyallohu anhuni qatl qilishdi qancha ish sodir bo'ldi boshlaridan u kofirdan mushrikdan tortgan aziyatdan tashqari mo'minlardan aziyat topgan sahobalar bor anas roziyallohu anhuni kalaka qildi hajjoj zolim musulmon edi hajjoj zolim mo'min odamni olloh subhana va taolo najot topdi oliysizlar deganda ollohning buyrug'iga itoat qilishligini nazarda tutgan ollohni buyrug'iga itoat qilar ekan mo'min oliy bo'laveradi chandiki dunyoda ba'zi masalalarda musibatga uchrasa ham inson ko'zi bilan qaraganda mag'lubiyatga uchragan ko'rinsa ham lekin mo'mindan tajovuz ko'rilmasligi kerak mo'min ya'ni atrofiga xavf tug'diradigan odam bo'lishi mumkin emas ismiga noloyiq bo'lib qoladi mo'minmisiz sizdan atrofdagi odamlar omonlik e, timsolini ko'rish kerak payg'ambar alayhi salatu vasallamdan talibi ilm haqida alohida hadislar bor o'sha hadislardan birida talibi ilm talibi ilm ilm talabi uchun yo'lga chiqar ekan alloh taolo unga jannat yo'llarini oson qilib qo'yadi Man salaka e, ya'ni e, yaltamisu bihi ilman sahhalallohu lahu jannati kim e, bir yo'lga chiqsa u yo'lda ilm iltimos qilsa ilmni orqasidan ilmga harakat qilsa alloh taolo unga jannatning yo'lini oson qilib qo'yadi dedi va tolibi ilm uchun osmondagi qushlar yerdagi haytan fil bahr hatto dengizdagi daryodagi baliqlar ham istig'for aytadi dedilar nimaga De chunki iymonni o'rgatadigan tolibi ilm butun dunyoga omonlikni o'rgatadi tarix mobaynida islom ummatining oliy bo'lib kelganligiga shubha yo'q lekin ba'zi masalalarda biz inqirozga uchragan bo'lsak iymon sifatiga to'g'ri amal qilmaganligimizdan ko'rganmiz o'zimizdan qidirishimiz kerak har doim falonchilar kuchayib ketmagan hech qachon tarix mobayniga qarang hech qachon islomga muxolif talab kuchayib ketmagan biz zaif bo'lib ketganmiz agar biz o'zimizni mezonimizni iymon taqozosiga ko'ra dunyo matolarini dunyo qonuniyatlarini ham iymon taqozosiga ko'ra tasarruf qila bilganimizda edi bizga hech kim yetolmas edi va i agar mo'min bo'lsanglar sizlar oliysizlar deyapti alloh taolo al islom yalu yula alayhi islom oliydir unga oliy bo'linmaydi mumkin emas va islom ta'limotlariga amal qilgan iymon keltirmagan odamlar ham agar islom talimotlaridan foydalansa ular o'sha masalada o'sha foydalangan tariqasida muvaffaqiyatga erishaveradi mo'min odam iymonini taqozosiga ko'ra hayot kechirishga urinish kerak takalluf qilish kerak shunga harakat qilish kerak alloh subhanva taolo bizdan shuni talab qiladi inshaalloh natijani allohni o'ziga qoldiramiz